Assalomu alaykum. Bugun siz bilan o'rganadigan mavzuimiz statik noaniq fermalarni kuchlar usulida hisoblash. Biz ushbu mavzuni ikkita quyidagi reja asosida ko'rib chiqamiz. Birinchisi umumiy tushunchalar, ikkinchisi statik aniqmas fermalarni qo'zg'almas yuk ta'siriga hisoblash. Avvalo bizga kerak bo'ladigan tayanch iboralar. Statik aniqmaslik darajasi, tashqi statik aniqmas fermalar, ichki statik aniqmas fermalar, kuchlar usuli, asosiy tizim, noma'lumlar hamda stejerlarning bo'ylama zo'riqishlari. Ma'lumki, qurilish amaliyotida statik aniq fermalardan tashqari statik noaniq fermalar ham keng qo'llaniladi. Statik aniqmas fermalarni kuchlar usuli orqali hisoblash bilan tanishib chiqamiz. Statik aniqmas fermalarning statik aniqmaslik darajasi, ya'ni ortiqcha bog'lovchilari soni quyidagi ko'rib turgan formulangiz orqali aniqlanadi. Bu yerda bizda M ferma stejerlarining soni, T tugunlar soni, S esa tayanch bog'lovchilarining sonidir. Statik aniqma sharnirli fermalar tuzilishiga ko'ra 2 xil bo'ladi. Birinchisi tashqi tuzilish bo'yicha statik aniqmas fermalar. Bunga quyidagi rasmda ko'rsatib tasvirlangan 3 proletli uzluksiz ferma misol bo'la oladi. Uning statik aniqmaslik darajasi quyidagi formula orqali aniqlanadi. Bu yerda biz aytib o'tganda M 35ga teng, tayanch bog'lovchilar soni 5ga va T 19ga teng bo'ladi. İkinci turi esa ichki tuzilishi bo'yicha statik aniqmas fermalardir. Bunda 6 16 ikinci rasm misol bo'ladi. Bu rasmda ko'rsatilgan ferma tashqi bog'lanishlar bo'yicha statik aniq, ya'ni S da 3ga teng, ichki tuzilishi bo'yicha esa statik aniqmasdir. Statik aniqmaslik darajasini esa hisoblab topadigan bo'lsak, u yerda T 10ga teng, M 21ga, S da 3ga. Bu holda biz yuqorida aytgan formula N 4ga teng bo'ladi. Demak, ferma 4 marta statik aniqmasdir. Kuchlar usulining asosiy tizimi fermani ortiqcha tayanch bog'lovchilardan ozod qilish yoki uning ortiqcha stejerlarini kesish yo'li bilan tanlanadi. 6.1.1 rasmda ko'rsatilgan asosiy tizim uchun kanonik tenglamalar quyidagicha yoziladi. Endi 16.2.1 rasmda ko'rsatilgan asosiy tizim uchun esa kanonik tenglamalar quyidagiga teng bo'ladi. Bu tenglamalarning har biri asosiy tizimda noma'lum zo'riqish yo'nalishi bo'yicha tashqi yuk va noma'lum zo'riqishlar ta'siridan hosil bo'lgan o'zaro ko'chishlarning yig'indisi 0 ga teng bo'lish shartini ifodalaydi. Asosiy tizimning stejerlarida tashqi yuk va har bir birlik noma'lum kuchdan hosil bo'lgan zo'riqishlar hisoblangandan so'ng kanonik tenglamalardagi birlik ko'chishlar, ya'ni delta I, delta IK va ozod hadlar delta IR mol formulasi yordamida aniqlanadi. Demak, quyidagi formula orqali ozod hadlar shu formula orqali topiladi hamda N GK hamda NGR asosizmning, ya'ni stejerdagi birlik noma'lum kuchlar va tashqi yukdan hosil bo'lgan zo'riqishlar ham topiladi. Statik aniqmas fermaning ixtiyoriy stejerdagi umumiy zo'riqish tashqi yuk va aniqlangan X1, X2, X3, X4 lar ta'sirida hosil bo'lgan zo'riqishlarning yig'indisiga teng bo'ladi. Misol uchun, quyidagi statik aniqmas ferma stejerdagi zo'riqishlar hisoblansin, ya'ni EF konstantaga teng, R 10 kN, D 4 metrga teng. Endi quyidagi A va B holdagi rasmlar uchun statik aniqmaslik darajasi quyidagi formula orqali topiladi va ular statik aniqmaslik darajasi 1ga teng. Keyin esa o'z navbatida asosiy tizim tanlanadi, kanonik tenglamalar yozib chiqiladi. Ferma simmetrik, shuning uchun yarmisini hisoblash kifoya bo'ladi. Asosiy tizimni hisoblash natijalari quyidagi jadvalda keltiriladi. Jadvalda qiymatlardan foydalanib,
ozod xatlar, delta 1 1 1, delta 1 r ko'chishlari aniqlanadi. Noma'lumlar ham o'z navbatida x1 11 7 kilometrga teng bo'ladi. Hamda umumiy zo'riqishlar ham o'z navbatida yuqorida ko'rsatib o'tilgan formula orqali topiladi. Ushbu ma'ruzani mustahkamlash uchun sizlar uchun quyidagi savollar berilgan. Ya'ni tashqi va ichki statik noaniq fermalarning farqini aytishingiz kerak bo'ladi. Statik noaniqlik darajasi qanday hisoblanadi? Statik noaniq firma elementlarida qanday zo'riqishlar hosil bo'ladi? Hamda oxirgisi, ichki statik noaniq firma uchun tuzilgan kanonik tenglamalar tizimi qanday ma'noni bildiradi? Foydalangan adabiyotlar quyidagilarni tashkil etadi. E'tiboringiz uchun tashakkur va xayr.